Bugun bizning sizlar bilan 32-chi darsimiz va bugungi darsda Bootstrapning display va flex utilitalarini birma-bir ko'rib, kod yozib, yanada yaxshiroq tushunib olamiz. Dars rejasiga keladigan bo'lsak, u 2 qismdan tashkil topgan bo'ladi. Darsimizning 1-chi qismida display utilitasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, darsimizning 2-chi qismi flex klasslariga bag'ishlangan bo'ladi. Unda kelinglar birinchi bo'lib display nima ekanligini bilib olamiz. Demak, display utilitalari bu maxsus klasslar to'plami bo'lib, elementning display xossasining qiymatini osonlik bilan o'zgartirish imkonini berar ekan. Demak, biz elementimiz uchun display xossasiga ma'lum bir qiymatni bermoqchi bo'lsak, uni CSS yordamida emas, balki Bootstrapning klasslaridan foydalanib, osongina berib o'zgartirish imkoniyatiga ega ekanmiz. Uning umumiy ko'rinishi quyidagicha, ya'ni nuqta D chiziqcha va value ni ko'rsatib o'tishimiz kerak va bu XS, ya'ni extra small qurilmalar uchun, SM, MD, LG, XL va XXL uchun esa D chiziqcha breakpoint, bu breakpointga quyidagi class prefixlarini ko'rsatishimiz mumkin va undan tashqari chiziqcha value ni ko'rsatib o'tishimiz kerak ekan. Hozirda bu ozgina tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin kod yozib ko'rib buni yanada yaxshiroq bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu value uchun quyidagi qiymatlardan birini ko'rsatishimiz mumkin ekan. Bular none, inline, inline block, grid, table, table cell, table row, flex va inline flexlar ekan. Bu qiymatlar qayerdan kelganini kod yozib bilib olamiz. Ko'rsatilgan klasslar breakpoint qiymati va undan kengroq bo'lgan qurilmalar uchun amal qilar ekan. Endi kelinglar kod yozib buni yanada yaxshiroq tushunib olamiz. Demak, bu kodni ko'chirib olamiz. VS Code ga o'tib, bu yerga joylab, endi esa buni saqlab tushuntirib o'taman. Demak, biz bu div elementimiz uchun biz bilar edik, div bu blok element hisoblanadi va bu ekranni kengligiga to'liq yoylar edi. Lekin biz bu yerda D chiziqcha inline klassini ko'rsatib, bu Bootstrapning o'zining klass hisoblanadi, bu div blok elementimizni inline ko'rinishga o'tkazayotganimizdan ko'rishimiz mumkin. Saqlab veb sahifaga o'targan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, ikkala elementimiz endi blok emas, balki inline ko'rinishga keldi. Va bu yerda ko'rishimiz mumkin, inline bu berishimiz mumkin bo'lgan qiymatlardan biri edi. O'zim umuman olganda bu qiymatlar qayerdan keldi? Kelinglar Google Chrome ga o'tib, Prosmatrate kod yordamida endi bu elementimiz uchun, masalan, xohlagan divimiz uchun display xossasini yozadigan bo'lsak, bu yerda biz bir necha qiymatlarni ko'rishimiz mumkin. Ular flex, inline, inline block, table, table cell, table row va hokazo. Va Bootstrap shu qiymatlarni o'zi ichiga joylab maxsus klasslar yaratib chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Masalan, boyagi elementimizga sichqonchani olib borib inspect qiladigan bo'lsak, bu yerda mana ko'rishimiz mumkin D inline display xossasi uchun inline qiymatini ko'rsatib o'tayotganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Endi esa span, ya'ni inline elementimizni blok ko'rinishiga qanday o'tkazishni bilib olamiz. Bu kodni ko'chirib olamiz. VS Code ga o'tib joylab, endi e'tibor beringlar, D inline o'rniga D block klassi ko'rsatilgan. Saqlab veb sahifaga o'targan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, elementimiz butun sahifa bo'yicha yoyildi, chunki endi u blok ko'rinishiga o'tdi va bu D chiziqcha block klassi yordamida amalga oshirilganini ko'rishimiz mumkin. Endi esa biz elementlarni ko'rinishini, ya'ni visibility, ekranda u ko'rinishi yoki berkitilishini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Bootstrapning maxsus klasslaridan foydalanib, veb sahifadagi elementlarni berkitish yoki ko'rsatish imkoniyati mavjud. Va endi quyidagi jadvalga qarab, uni qanday amalga oshirishni bilib olamiz. Bu ekran o'lchovi va klass orasidagi bog'lanishni ko'rsatib turgan jadval hisoblanadi. Demak, biz elementni har doim berkitish uchun D none klassidan foydalanishimiz kerak ekan. Faqatgina XS, ya'ni juda kichkina ekranga ega bo'lgan qurilmalar uchun bekitish uchun esa D none va D SM block ko'rsatishimiz kerak. Faqatgina SM uchun berkitmoqchi bo'lsak, D SM none, D MD block. Umuman olganda, bu klasslar ketma-ketligini ko'rsatishimiz kerak ekan. Endi kelinglar buni kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz. Demak, bu kodni ko'chirib olamiz. VS Code ga o'tib, bu yerga joylab, endi tushuntirib o'taman. Demak, bizda bu yerda div element bor va e'tibor beringlar, bu div elementimizga D LG None klassi berilgan. Biz bilar edik, bu bergan klassimizni
LG breakpoint va undan kattaroq bo'lgan holatlarda amal qilar edi. Demak, endi elementimizga LG va kattaroq bo'lgan holatlarda berkitiladi, ya'ni veb sahifadan olib tashlanadi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, matnda ham LG va undan kattaroq bo'lgan holatlarda berkitish. Endi esa keyingi elementni ko'ramiz. Bu denon, biz bilar edik, denon elementimizni har doim ekrandan olib tashlaydi, ya'ni ekranda ko'rsatmaydi. Lekin biz DLG block ko'rsatish orqali uni LG va undan kichikroq bo'lgan holatlarda berkitishni ta'minlar berar ekanmiz. Boshqacha qilib aytganda nima bo'ladi? Denon bu elementimizni butunlay berkitadi. Demak, XS da bu berkitiladi. SM da berkitiladi, MD da berkitiladi, lekin LG ga kelganda bu yerda biz DLG block klassini ko'rsatganimiz uchun endi LG da bu ekranga chiqadi. Va yana bir narsani biz ko'rib o'tgan edik bu yerda. Demak, ko'rsatilgan klasslar breakpoint qiymati va undan kengroq bo'lgan qurilmalar uchun amal qilar edi. Va bu yerda endi LG da ko'ringandan keyin LG dan kattaroq bo'lgan ekranlarda ham bu ko'rinishni ta'minlar ekan. Demak, uni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana LG va undan kichikroq bo'lgan holatlarda berkitish. Endi buni kelinglar responsive qismda ochib, hozir bizda endi LG va undan kattaroq bo'lgan holatlarda berkitish ekranga chiqdi. Endi buni kattalashtiramiz. LG bilar edik, kattalashtirib 900 mana ko'rishingiz mumkin. 991 dan o'tish bilan buni yana masshtabini kattalashtiradigan bo'lsak, endi LG va undan kichikroq bo'lgan holatlarda berkitish ko'rinishiga o'tdi. Agar buni kichraytirib, mana 991 qiladigan bo'lsak, LG va undan kattaroq bo'lgan holatlarda berkitish, lekin 992 dan boshlab LG va undan kichikroq bo'lgan holatlarda berkitish ko'rinishiga o'tdi. Demak, quyidagi klasslarning kombinatsiyalaridan foydalanib, elementimizni ma'lum bir ekranlarda berkitish yoki ko'rsatish yokida uning aksini amalga oshirishimiz mumkin ekan. Har doimgidek, display haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun Bootstrapning Docs Utilities display qismiga o'tib, bu yerda u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Demak, endi darsimizning keyingi qismiga o'tamiz va bu Flex hisoblanadi. Xo'sh, flex utilitalari nima ekan? Flex utilitalari flex elementlarni boshqarish uchun mo'ljallangan maxsus klasslar to'plami hisoblanadi. Biz CSS da dasturlash kursida flex bo'yicha bir necha dars o'tgan edik. Sizlarni ham bu darslarni birma-bir qaytarib, yanada yaxshiroq tushunib olishingizni so'rayman, chunki hozirgi o'tadigan mavzuyimiz flexga bog'liq hisoblanadi. Demak, Flexbox asoslari, uning direction, wrap, flex flow, justify content va shunga o'xshagan xossalarni birma-bir ko'rib chiqqan edik. Demak, bu darslarga o'tib, ularni yanada yaxshiroq bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi kelinglar Bootstrapning Flex uchun maxsus klasslarni birma-bir ko'rib o'tamiz. Birinchisi bu elementni Flexga o'tkazish. Demak, elementni Flex ko'rinishiga o'tkazish uchun display xossasi uchun biz Flex yoki Inline Flex qiymatini ko'rsatishimiz kerak ekan va buning uchun bizda Bootstrapning maxsus klasslari bor. Bu rasmda ko'rib turganimizdek, hammasi Bootstrapning maxsus klasslari hisoblanib, ular responsive, ya'ni ma'lum bir breakpoint uchun ham ko'rsatish imkoniyatiga ega ekan. Endi kelinglar bu kodni amalda ko'ramiz. Kodni ko'chirib oldim. Bu yerga o'tib, joylab, albatta, style qismini ham ko'chirib olamiz. Bu yerga joylaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bizda div va u dflex, ya'ni display flex qiymatiga ega. Demak, bu yerda divimiz uchun oddiy CSS xossalar ko'rsatilgan ko'rishimiz mumkin, ya'ni background color va border. Buni saqlab veb sahifaga o'tib, mana ko'rishimiz mumkin. Endi bizni elementimiz flex ko'rinishiga o'tdi. Agar buni inspect element yordamida ko'radigan bo'lsak, mana display uchun flex qiymati ko'rsatilgan. Endi esa flexning yo'nalishini o'zgartirishni ko'rib olamiz. Biz CSS da dasturlash kursida ham o'tgan edik, elementning flex yo'nalishini o'zgartirish uchun flex direction xossasi uchun row, row reverse, column yoki column reverse qiymatlaridan birini ko'rsatishimiz kerak. Bu yerda ko'rib turganimizdek, bu qiymatlarni ko'rsatish uchun Bootstrapning maxsus klasslari mavjud. Demak, biz CSS da o'zimiz yozib o'tirmasdan Bootstrapning tayyor klasslaridan foydalanishimiz mumkin ekan. Buni yodlab o'tirishingiz shart emas. Bular bir-biriga juda o'xshash va bilib olish qiyin emas. Demak, flex row bizda flex direction uchun row, flex column esa column. Demak, bu yerda breakpointlar uchun ham ko'rsatilgan variantlarni ko'rishimiz mumkin. Endi esa kelinglar bu kodni ko'chirib olamiz. Bu yerga o'tib, o'rniga joylab va albatta style qismini ham ko'chirib olamiz. Bu yerga o'tib,
Style ga joylab, endi bir-bir tushuntirib o'taman. Demak, bizda deflex, demak bu display flex qiymatini beradi. Undan tashqari flex row birinchisi, ikkinchisi esa flex row reverse, ya'ni teskari qatorni ko'rsatib o'tdik saqlab. Veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Birinchisi boshdan boshlangan bo'lsa, ikkinchisi esa o'ng tarafdan chapga qarab yurayotganini ko'rishimiz mumkin. Va albatta, buni inspect qilish yordamida ko'rishimiz mumkin. Flex direction uchun row berilgan. Ikkinchisi esa flex direction uchun esa row reverse qiymati ko'rsatib o'tilgan. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Endi esa keyingisi justify contentni ko'rib o'tamiz. Justify content xossasi uchun star and center space between space around va space evenly qiymatlarini ko'rsatishimiz mumkin ekan. Va bu uchun Bootstrapning maxsus klasslari mavjud va bularni hozir bir-bir ko'rib chiqamiz. Bu yerdagi klasslarni yana aytib o'tganimdek yodlash shart emas, ularni tushunib olish kifoya qiladi. Masalan, justify content start bu justify content uchun start. Agar siz end bermoqchi bo'lsangiz, justify content chiziqcha end, center bermoqchi bo'lsangiz, justify content center va masalan, ma'lum bir breakpoint uchun ham ko'rsatish uchun justify content md round yoki evenly boshqa yana breakpointlar uchun ham maxsus klasslar borligini ko'rib turibmiz. Endi esa kelinglar buni kod yozib yanada yaxshiroq bilib olamiz. Demak, bu kodni ko'chirib olamiz. Veb sahifaga o'tib, bu yerga joylab, endi esa albatta CSS qismini ham ko'chirib olib, mana bu yerga o'tib, style qismiga joylab, endi e'tibor beringlar, bizda har bitta parent elementimiz, ya'ni bu flex itemni o'rab turgan elementimiz justify content start and center between around va evenly klasslariga ega ekan. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bu elementlarimiz bu containerimiz ichida turli xil joylarda joylashganini ko'rishimiz mumkin. Va bu klasslardan asosiy maqsad justify content uchun ma'lum bir qiymatni ko'rsatib o'tish hisoblanadi. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Endi darsimizni keyingi qismi align itemsga o'tamiz. Align itemimiz ham bundan oldingi xossamizga o'xshab start and center baseline va stretch qiymatlaridan birini qabul qilar ekan. Demak, bu yerda yana klasslar ketma-ketligini ko'rishimiz mumkin va albatta buni yana misolda yana yaxshiroq tushunib olamiz. Har doimgidek kodni ko'chirib olamiz. VS Code ga o'tib, bundan oldingi misolni o'rniga joylab va albatta style qismi ham ko'chirib olamiz. Bu yerga o'tib style o'rniga joylab, endi esa bizni o'rab turgan elementimiz, ya'ni parent element align item start and center baseline stretch klasslariga ega va e'tibor beringlar, flex containerimiz height qossasiga ham ega bo'ldi. Saqlab veb sahifa o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bizning elementlarimiz quyidagicha joylashganini ko'rishimiz mumkin va bu albatta align items yordamida amalga oshiriladi va hozir biz bularni qo'lda, ya'ni quyidagicha yozib o'tirmasdan, mana align items deb ko'rsatib o'tishimiz ham mumkin. Uni bunday qilmasdan Bootstrapning o'zini klasslaridan foydalanib ko'rsatib o'tayotganimizni ko'rib turishimiz mumkin. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Endi darsimizning keyingi qismi align selfni ko'rib o'tamiz. Align self xossasi start and center baseline va stretch qiymatlarini qabul qilar ekan va bu yerda bu qiymatlarni ko'rib turishimiz mumkin. Har doimgidek yana misol qismiga o'tamiz. Bu kodni ko'chirib olib, VS Code ga o'tib, bu yerga joylab va albatta bu qismini ham ko'chirib olib to'liqligicha style qismini kelinglar. Endi style qismiga joylab, endi bizni ma'lum bir flex itemlarimiz align self klasslariga ega ekan. Mana align self start and center baseline va biz CSS da dasturlash kursida o'tgan edik. Align self flex containerimiz ichidagi flex itemni ichida ma'lum bir joyga surish uchun ishlatilar edi. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, o'rtadagi elementimiz har xil joylarda joylashganini ko'rib turibmiz. Va bu ham tushunarli bo'ldi. Endi esa keyingisi grow va shrink. Demak, Bootstrapning flex grow va shrink xossalari uchun 0 yoki 1 qiymatini ko'rsatishga maxsus klasslari mavjud. Bu yerda ko'rib turibsiz, flex chiziqcha grow yoki shrink chiziqcha 0, flex chiziqcha grow yoki shrink chiziqcha 1 va shunga o'xshagan klasslarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Buni yana amalda ko'ramiz. Kodni ko'chirib olib, bu yerga o'tib, albatta joylab, endi esa style qismini ham ko'chirib olib, bu yerga o'tib, style qismini almashtirib, mana ko'rishingiz mumkin, endi bizda flex grow 1 klassi birinchi elementimizga ko'rsatilgan. Biz flex grow ni CSS da dasturlash kursida ham o'tgan edik. Mana ko'rishingiz mumkin, shuning uchun ham birinchi elementimiz boshqa elementlarga nisbatan kattaroq o'sgani, ya'ni kattaroq joy egallayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu ham tushunarli bo'ldi. Endi esa keyingi qismi wrap, ya'ni flex wrap xossasi no wrap, wrap, wrap reverse qiymatlaridan birini qabul qiladi va bu uchun albatta Bootstrapning maxsus klasslari mavjud. Buni endi bir-bir ko'rib chiqamiz.
Demak, bu kodni ko'chirib olamiz. Har doimgidek body qismida almashtirib, style qismini ham ko'chirib olib, bu yerga o'tib, style qismini almashtirib, mana ko'rishingiz mumkin, endi bizda flex containerimiz flex wrap qiymatiga ega saqlab veb sahifa o'tadigan bo'lsak, hozircha bu qiymat qanday vazifani bajarishni ko'rmayapmiz. Endi buni kichikroq ekranda ochadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bu itemlarimiz ekran kichaygani sari pastga, ya'ni wrap bo'lib pastga tushib ketayotganini ko'rishimiz mumkin. Agar biz flex wrapni olib tashlaydigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bular bir qator bo'lib joylashib qolgandi. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Endi esa keyingi xossa, bu order xossasini ko'rib o'tamiz. Bootstrapning flex order xossasi uchun 0, 1, 2, 3, 4 va 5 qiymatini ko'rsatishga maxsus klasslar mavjud va bu yerda biz u klasslarni ko'rib turibmiz. Har doimgidek quyidagi kichik misolni ko'chirib olib, bu yerga o'tib, joylab, albatta style qismini ham shunday ko'chirib olib, bu yerga o'tib, style qismini almashtirib, deyarli mana bir xil ko'rinishga egaligini ko'rishimiz mumkin. Saqlab, mana ko'rishingiz mumkin, birinchi elementimiz uchun order 3, keyingisi uchun esa order 2, keyingisi uchun esa order 1 klasslari ko'rsatilgan. Demak, first, second, third bob o'z ekranga chiqish kerak edi, lekin hozir ko'rib turibmiz, birinchi bob third, ya'ni 3-chi element, keyin 2-chi, keyin 1-chi chiqayotganini ko'rishimiz mumkin va bu flexning order xossasi orqali amalga oshirilar ekan. Boya yana aytib o'tganimdek, CSSda dasturlash kursida bu haqda gaplashib o'tgan edik. Endi esa oxirgi xossamiz align contentni ko'rib o'tamiz. Demak, Bootstrapning align content xossasi uchun start, end, center, space around va stretch qiymatini ko'rsatish uchun maxsus klasslar mavjud ekan. Mana ko'rib turibsizlar klasslar ro'yxatini. Endi esa buni misolda yanada yaxshiroq bilib olamiz. Bu kodni ko'chirib olamiz. Bu yerga o'tib, joylab va albatta quyidagi style qismini ham ko'chirib olib, bu yerga o'tib, joylab. Endi e'tibor beringlar, bizda align content center klassi bu flex containerimiz uchun ko'rsatilgan va saqlab veb sahifa o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, bu elementlarimiz o'rtada joylashib qolgandi. Bu rasmda masalan boshqa klasslarni ham ko'rishimiz mumkin. Keling, endi startdan foydalanib ko'ramiz. Demak, align content center o'rniga startni ko'rsatib, saqlab veb sahifa o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi elementlarimiz bu containerni boshida joylashib qoldi. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi. Umuman olganda, buni tushunish unchalik qiyin emas, lekin birinchi bo'lib uning uchun flexni yaxshiroq tushunib olish kerak. Shuning uchun ham bu bo'limimizni boshida quyidagi videolarga havolalar ko'rsatib o'tdim. Albatta, agar siz flexni hali yaxshi bilmaydigan bo'lsangiz, bu darslarga o'tib, ularni yaxshilab tushunib olib, keyin esa bu darsga yana qaytib kelishingizni maslahat beraman. Har doimgidek flex haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun Bootstrapning saytiga o'tib, utilities, flex va bu yerda flex bo'yicha juda ko'p misollarni topishingiz mumkin bo'ladi. Va darsimizni shu qismida tugatsak bo'ladi. Endi esa keyingi darsda biz sizlar bilan Bootstrapning yana qolgan utilitalarini ko'rishda davom etamiz.